Bugun biza Damas olib qo'yganmiz. Ohangarondan kelishgan. Bizani Instagramda kuzatishar ekan. Zadniy mosi polni sochib olganmiz. Ulus patini ovozi bor. Patinilarni almashtirib beramiz. И reduktorni yechib olganmiz. И kristalinlari ketgan ekan. Kristalinlarni ham almashtirib beramiz. Reduktori moya vaqtida almashtirilmagan. Ichi вообще dabdala bo'lib ketibdi. Shuni hisobiga ovozi chiqib ketgan. Buni xudo xolisa polni sochamiz, yuvib, tozalab, yig'ib, tekshirib ko'ramiz. Reduktor polni boshqatdan yig'ib tekshirib ko'rdik, ko'ngildagi chiqmadi, baribir g'uvlagan ovozi bo'ladi. Shuni hisobiga boshqa tayyor reduktor qo'yib beramiz. Bizda original JM reduktorimiz bor, ideal holatdagi. Xudo xolisa umuman ovozlari chiqmaydi. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar, ishlarni bitkazib beramiz. Reduktorni joyiga qo'yib bo'ldik, xudo xolisa luftlari ham yo'qoldi, xudo xolisa idealniy bo'ldi. Mana moya вообще vaqtida almashtirilmagan, dabdala bo'lib ketgan. O'rniga yangi moy quyib beramiz.